Ustoz, shom namozining vaqti haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Ba'zilar shomning vaqti juda qisqa desa, yana boshqalar shomning vaqti to' xufton vaqti kirguncha deydilar. Bu boradagi to'g'ri rojih so'zni bilmoqchi edim. Bismillah, alhamdulillah, vahdahu salatu vesselamu ala man la nabiyya ba'dahu ma ba'd. Shom namozining vaqti xufton vaqti kirguncha. Xufton vaqti kirguncha. Endi ba'zilar shom namozi o'ta qisqa bo'ladi deganlar ham bor. Masalan, Shofiy mazhabda shu vaqt kirgandan keyin tahorat olib, 2 rakat nafl o'qib, keyin shu nima o'qib olguncha, farz sunnat o'qib olguncha yana qisqa muddat deganlar bor. Endi bularning ham dalili Jabroil alayhissalom namoz birinchi farz bo'lgan paytda bir kun kelib, har namozni birinchi vaqtida namoz o'qiganlar. Boshlanish vaqtida birinchi kun kelib, ertasi kuni kelib, har namozni chiqadigan vaqtida o'qiganlar va vaqt mana shu ikkita vaqtni orasida deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga vaqtlarni ta'lim berish uchun Jabroil alayhissalomni o'zlari tushib, imom bo'lib, Rasulullohga imom bo'lib o'qiganlar. Birinchi kuni peshinni birinchi vaqtida, keyin ikkinchi kuni oxirgi paytda o'qiganlar. Qolgan namozlarni ham xuddi shunday. Ya'ni birinchi kuni har bitta namozni birinchi vaqtida o'qib, ikkinchi kuni har bitta namozni eng oxirgi paytda o'qib, ey Muhammad, vaqt mana shu ikkita vaqt orasida deganlar. Mana shu hadisda shomni ikkala kuni ham bir vaqtda o'qilgan deyilgan. Odatda peshinni birinchi kuni kirgan payti, ikkinchi kuni chiqadigan paytda o'qisa, asr ham xuddi shunday, shomga kelganda birinchi kuni ham, ikkinchi kuni ham bir paytda o'qigan. Shuning uchun uni o'sha ado qilinguncha bo'lgan muddatdan boshqa vaqti yo'q. O'sha undan keyin vaqt chiqib qoladi degan ulamolar bor. Lekin to'g'rirog'i boshqa bir hadislarda ليس التفريط في النوم انما التفريط بكلاد من اخر الصلاه الى ان ياتي وقت الصلاه الاخرى كما قال صلى الله عليه وسلم يعني aslida uyquda hech qanaqa beparvolik yo'q lekin beparvolik kimdan sodir bo'lgan bo'ladi bitta namozda keyingi namoz vaqti kirguncha kechiktirgan odamda sodir bo'ladi degan hadisdan ulamolar demak har qanday namozni vaqti keyingi namoz vaqti kirguncha deyishgan faqat bu hadisdan nima mustasno bo'ladi bomdod namozi bomdod namozining vaqti peshin vaqti kirguncha emas bu endi quyosh vaqti chiqquncha bu ijmo ulamolar nazdida ijmo qilingan lekin qolgan namozlar aslida shu hadisga ko'ra har bitta namoz vaqti keyingi namoz vaqti kirguncha shom vaqti ham shu xufton vaqti kirguncha faqat endi xilof vaqti bor xufton vaqti qachon kiradi xufton vaqtigacha deyapmiz xufton vaqtini aksar ulamolar qizil shafaq g'oyib bo'lgandan keyin deydi hanafiy mazhab ulamolari oq shafaq g'oyib bo'lgandan keyin deydi orada bir 10 daqiqadan oshiqroq 15 daqiqa orasida vaqt bo'ladi deydi ya'ni quyosh botgandan keyin baribir ufqda qizarib turadi. O'sha qizil nima botgandan keyin ozgina oqlik bo'ladi. 10-15 daqiqa oqlik bo'lib, keyin u ham botadi. Mana shu jumhur ulamolar nazdida qizil shafaq botgandan keyin bo'ldi xufton vaqti kirib, shom vaqti chiqib xufton vaqti kiradi deydi. Hanafiy mazhab ulamolar yo'q, oq shafaq botishini ham kutamiz deydi. Shu oq shafaq botgandan keyin shom chiqib xufton vaqti kiradi deydi. Endi xilof shunda. Nima bo'lganda ham aytganimizdek, ya'ni xufton vaqti kirguncha mana shu so'z shundayroq ya'ni aksar ulamolarning so'zi shom vaqti xufton vaqti kirguncha vallohu alam.